Ey obunachilar, bilan Promi Prozba. Mani ismim o'zi Muhammad Solih hozir mani ismim. Kim ekan bu Prozba deb yurmanglar. Man ozgincha kuchayganman. Tong otsa qorong, hozir tong. Volle, kravatam topib oldim. Aytgancha, bolalar. Bugungi maqsad olmos topish. Bu lekin judayam oson. Давай, bo'lmasam ketdik olmosga. Man ozgincha kuchayib qo'yganman. Oy. Ay. Давайте. Ayoldan ketaveramiz. Qaysi? Короче. Yo'qolgan yo'q. Javobi manimcha yo'q. Bedrockda aniq bor. Ani Minecraftda nima super qilmaydi desalar, просто так. Uni o'chirib tashladim, bo'ldi, yoqmadi menga. Budda hammasi bud. Evet. Hozir. Давай. Hop. O'qqa kelib. Ekstram bombani temir topdim. Oy, temir man kisam ham sindirib turdi. Tezdan sen. O'zim temircham bu mani. Lekin maqsadimiz esdan chiqish kerak emas. Mana bu yerda ham temir bor. Uzr. Sizlarga yaxshi ko'rinayotgan bo'lsa, lekin menga ko'rinyapti. Telefonni yorug'lik. Ya, yetadi, yetadi. Давай. Hozir o'laman. Mana oldik tezroq. Bunda yaxshi. Bo'ldi. Mana bu yerda qolib ketibdi-ku. Temirlar. Verstak jim tur. Hozir men verstak sindirmasam bo'lmaydi yo. Sen yaramas verstak. Botli qiladi, hammasi bot. Roblox o'ynaymi, bilmayman. Yana Muhammadga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Yana bitta obunachim ham bor. Uni nomi Asadulloh bu chiqadi, uni bitta o'rtog'im Muhammad bu chiqib keladi shunda. Shuning uchun yozinglar. Tez-tez. Tez-tez yozsanglar, ularga ham obuna bo'lib qo'yasizlar. Ular endi kanalni endi rivojlanyapti. Endi ochdi ular. Mana. U Asadullohga mandan katta, necha yoshligini ko'rsataman. Mana dadam. Endi Muhammad hozir bunda и bunda. Assalomu alaykum deydi. 0 qilyaptimi yoki 9 qilyaptimi deb aytinglarmi albatta kommentariyaga. Lekin bunda kommentariya qoldirishim bilmayman. Kommentariya qoldiraman, qoldirgan olamizda hayotda yer olamiz. Ketdik. Qishloq topishim kerak. Qishloq. Yetalam qiladi. O'sha bilmayotgandik. Ya, hali tushmaymiz. Manga hop. Ko'mir kerak. Rohattab ko'mir chiqsin. Mana to'xtaydi. Oy bola. Mana olamiz. Yetadi bitta pechka. Beral. Hop. Yo'q, yana sindirmadik-ku. Hop. Olamiz. Hop, pechka yasaymiz va bundan ko'proq ketadi. Qo'yamiz. Hop. Avvalda pechka buni qo'yamizda 1 2 yetadi shu. Mana shu yetadi. Men yetadi. Tezroq bo'lsin. Ungacha daraxt chopib turaman. Buning maqsadimiz olmos topish. Keyingi qism ko'rgan bo'lsangiz ham keyingi qismni ishtirok ikkita yangi obunachi kelishidan aytaman. Bu temir. Bu mana bularni ham taxtaga aylantirib olish kerak. Olamiz и taxtaga aylantiramiz. Taxta ko'p ketdi. Hop, yaxshi. Уже temir kirkiga yetadi. Давай. Kim birinchi bo'larkinmi? Ham ola yutqizadi deb o'ylayman. Yo'q. Hammasi bu paytda bo'ldi. Hammasi bir paytda bo'ldi. Hop, temir bog'i nima qilaylik? Albatta nima qilamiz? Albatta temir kirka. Va nihoyat qilich ham. Hop, kirka. Mana kirka bo'ldi. Lapata kerak emas, bu ham bo'ldi. Ketsa bo'ladi. Уже temir narsalarni yasab bo'ldim. Buni boltada sindirish kerak. Qonga tushdi qani. Mana qop-qorong'i. Sal. Стоп, стоп, стоп. Bilaman, siz hozir mani kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Mani maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz mani maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videongizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos, obuna bo'ling. Man tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Ana kim chiqdi, aytinglar, bolalar? U ko'p ekan. Ё-моё. Mana ham ko'mirmi? Yo'q. Oy, menga toshlar kerak. Rahmat, bervoringlar toshni. Rahmat, chiqib oldim. Xo'p. Qayoqlarda yana ko'mir bor? Hali pastga tushunib turaman. Mana верстак qo'yamizda. Nima bilan tayoqchaga aylantiramiz oxirigacha. O, ana 16 ta факел. Ну, yaxshi, yaxshi. Olamiz. Bunda ё-моё, yana ko'mir. Ko'mirlayam kerak. Okey. Mana buni daraxtga solaman. Yana chiqishim kerak. Mana daraxtdan bo'laveramiz. Hech balo qilmaydi. Yemam olamizda. И факел qo'yamiz. Olamiz. И qo'yamiz. Olamiz. И qo'yamiz. Olamiz. И qo'yamiz. Olamiz. И mana-ku. Olamiz. Xato qo'yilib ketdi. Olamiz. O, ko'mir, ko'mir. Bitta, ikkita temir bilan olmos chiqsa ham yaxshi bo'lardi. Yaramas ko'mir bu. Bo'ldi, уже ishlatishni boshlaymiz. Yaxshiyam qaradim tepaga. O, temir yaxshi. Oho, temirlar. Ana. Nechta temir? Sakkizta. Yaxshi, yaxshi. Qanday? Mana ekan shekilli, kimdir qazib ketganmi? И bunda bo'ldi. Bu kimdir qazib ketganmi? Uni mana bo'ldi, dadam. Tashqariga chiqamiz. Факел larni olib. Bunda ketdik. But deyman. Hammasi but bu yoqda. Ketdik. Факел ni ko'rib, mana borkan-ku. Ana, ana, ayoq ekan. Ay, shuncha факел ketdi. Olamiz, ketdik endi. Qorong'iyam tushibdimi? Manga gapiryapsanmi? Давай, gapirlaring. Buddi. Maxluyam but. Tez-tez uxlab turaylik. Buni olamizda. Hop, pechka. Buni oxirigacha mana tayoqcha yasash kerak. Tayoqcha oxirigacha. Yaxshi. Bo'ldi. Ana bo'ldi. Ana bitta temir. Allaqachon tayoq. May qishloq topmaymizda. Biza o'zimizga uy qurib olamiz. Давайте. Oxirigacha savoliyda ham tugab qolmasin. Hop. Стоп, manga ikkita, uchta bo'pti, молодец. Верстак qo'yamiz buni o'rniga. Bizga, hop. Ay, mana mana-ku mayli. Bunda bo'ldi. Imam yasa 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 keyin bu. Mana ikkita beramiz, yetaveradi ikkita. Ana verstак. Mana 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 mana. Ana. Ana bo'ldi. Sakkizta temirimiz bor. Xo'p. Endi bu yoqqa qo'yamiz bolta. Bo'ldi. Endi tosh davriga qo'yamiz. Ana 5% ekan, 41 bemalol yetadi. Bunda mayli, xayr, obunachilar. Men bilan Muhammad Solihning men keyingi videoda ko'rishguncha. Ana yasab oldim. Maqsad olmos. Vaqtini sal 30 minut edi. 2 minut, 2 minut qo'shilsa, hop, 19 minut bo'ladi. Endi 17 minut bo'lib ketdi-ku, iltimos. Уже вообще. Ye. Bu bola yozib tashlaymiz. Hozir boqamiz. Dam bir bo'lsa ham menga farqi yo'q. Bo'ldi, chatga mana shuni yozamiz. Steve. 1 minut qoldi bola, 1 minut. Mana. Bo'ldi, yetadi shu 8ta. Hop. Daraxtcha qoldi. Давай. Yarim sekund qoldi. Давай, 30 sekundga. O, ana, o 15 sekund qoldi. Bunda yobin topmaymiz. Bizga qora daraxt kerak. Bunda va oxirgisini topsam 34 ta. Xayr, obunachilar, sizlar komik. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar.